Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Badim u haqda unutib qo'ygandi hatto. Chunki uy jihozlari ishlab chiqaradigan korxonasini prokuratura xodimlari bosganligi haqida xabar kelib qoldi. Bu korxonada nomiga mahsulot ishlab chiqarilardi. Shundayam 90% yaroqsiz edi. Biroq o'sha brak mahsulotlar bir kun ham omborda saqlanib qolmasdi. Tezda sotilib ketardi. Yana chetelga. Chetelning ham Italiya, Gretsiya, Chexiya kabi Yevropa mamlakatlariga. Albatta, bekordan bekorga shunaqa yaroqsiz mahsulotni xorijliklar sotib olmasdi. Buning siri bor edi. Bu sir shunchalik jo'n ediki, oddiyligi sabab hech kimning nazariga tushmagandi. Hatto o'sha qing'ir qishiq shkaflar u oshxona mebellarini yasaydigan pianista ustalar ham shunaqa yaroqsiz mahsulotlarga tayyor bo'lmasidan burun buyurtma berayotgan xorijlik mijozlarning ustidan kulishardi. Ammo ular haddan ziyod ko'p ishlatadigan yelimlarning tarkibida nimalar borligini yetti uxlab tushlarida ham ko'rmasdi. Qiziq tomoni, odamdan battar narkomanga aylanib qolgan bojxonachilarning itlari ham qurib, qotib qolgan yelimda o'zlarining noni borligini bilmasdi. Prokuratura xodimlari Vadimni yaxshi tanishardi. Uning xorijga nasha eksport qilishidan ham xabardor edilar. Lekin aynan qanday qilib buning uddasidan chiqayotganiga hali hanuz javob topisha olmayotgan edi. "Xo'sh xizmat", dedi Vadim o'zining har zamonda bir kelishi uchun shohona qilib bezatilgan xonasida prokuratura xodimlarini qabul qilar ekan. "Bizdan nima xizmat?" "O'tgan kvartalda", dedi novcha ozg'in mo'ylovli kishi. "Boshqa kvartaldagiga nisbatan 2 barobar soliq kam o'tkazilgan. Buning bilan avval soliq xodimlari shug'ullanishar edi shekilli. Birdaniga sizlar kelibsizlar. Bu yerda bir gap borga o'xshaydi", dedi kulib Vadim. "Qayerda shunaqa deb yozib qo'yilgan ekan?" dedi haligi kishi qovog'ini uyib. "Hazillashdim. Hazilni zilga burib yubormang-da. Hozir buxgalterni chaqirib aytaman. Jarimasi bilan qo'shib o'tkazib beradi. Kelishdikmi? Endi sizlarni qattiq hurmat qilganimiz bois, qolganlarini o'zimiz hozirning o'zida amallab qo'ya qolamiz." Bu gap ikkala prokuratura xodimiga ham moyday yoqib tushgan edi. Lekin nimaga endi Vadimdek odam darrov jon berib qo'ya qolayotgani ularni taajjubga solayotgan edi. "Biz siz ishlab chiqaradigan mahsulotlar sifatini ham bir ko'rmoqchi edik. Har qalay chet elga Rossiyada ishlab chiqarilgan degan ma'lumot bilan ketadi", dedi biroz jiddiyligi ortga chekingan odam. "Hozir yarim tayyor mahsulotlargina bor. Buni sifatini aniqlash menimcha biroz og'irroq. Shunday bo'lsa-da bir ko'raylik." Noiloj qolgan Vadim mehmonlarni ustaxonaga o'zi boshlab bordi. Vadim bilan ko'rishayotgan mahaldagina bir og'iz so'z aytgan sherigiga nisbatan ancha yosh ko'rinadigan tekshiruvchi hali qotmagan yelimga tikilib qoldi. Buni ko'rgan Vadimning ko'zi o'ynab ketdi va yigitlariga imo qildi. Usta kiyimidagi 2 barzangiday yigit tekshiruvchining yoniga keldi. "Birorta yordam kerakmasmi?" deya so'radi ulardan biri. "G'alati hidi bor ekan", dedi tekshiruvchi. "Mening bobom duradgor o'tgan. Ishxonasiga ko'p borganman. Yelimlarni bir-biridan yaxshi ajrataman. Lekin bunaqa hidlisini hech ham ko'rmagan edim. Bu Meksikadan keltiriladi. Sizning otangiz Sovet davrida duradgorlik qilgan bo'lsa kerak. U paytlari faqat o'zimizning yelimlar ishlatilar edi", dedi Vadim uning yoniga borib. "Bo'lishi mumkin-u, baribir g'alati ekan. Siz yelimning sifatini bilmoqchimisiz yoki bizning mahsulotlarning?" dedi Vadim achchiqlanib. "Nachora", deya gapga aralashdi novcha prokuratura xodimi. "Tayyor mahsulot yo'q ekan. Tayyor bo'lganda kelib qo'ya qolamiz. O'zlaring bilasizlar", deya Vadim ularga qo'l siltab ustaxonadan chiqib ketdi. U xonasiga yetib bordi-da, darrov yoniga 3ta yigitni chaqirib, "Bular bir narsaning isini olganga o'xshaydi. Keldir yollanglar. Ertaga peshingacha ikkovi ham tinchitilsin. Lekin bugun tirik yurish shart", degan buyruq berdi. Dar haqiqat, yosh tergovchining miyasiga yelimning tarkibi tekshirib ko'rilsa, biron narsa chiqib qolar degan o'y kelgan edi. Aslida ularning maqsadi soliqlar emas edi. Mebellar sifati ham ularni qiziqtirmasdi. Prokuratura xodimlarini Semyonning narkotik moddalarni qanday qilib chetga chiqarayotganligi qiziqtirardi. Shunga yarasha o'zlariga tegishi mumkin bo'lgan ulush miqdorini oshirib olishmoqchi edi. Chunki bularga hech kim
borib falonchining narkotik modda sotayotganini aniqlab kelinglar deb aytmagandi. Ular Vadimni narkotika eksportiga aloqasi bor deb gumon qilishardi xolos. Lekin usulda eksport amalga oshirilishidan bexabar edilar. Tekshiruvchilar ketgach, tezda yelimlar boshqa joyga olib ketilishi, yarim tayyor mahsulotlar esa yoqib yuborilishi to'g'risida Vadim buyruq berdi. Bu ishlarning hammasini bajarib bo'lganidan keyingina u Semyonni o'yindan chiqarib tashlash rejasini tuza boshladi. 2 soat mobaynida tinimsiz chekdi. U yoqdan bu yoqqa borib keldi. Shunchalik xayolga berilib ketgandiki, hatto 18 yoshli malla soch suluv dugonasi Tatyana kirib kelganini ham sezmay qoldi. Nimadan bunchalik bezovta bo'lib qolding deya Tatyana Vadimning yoniga borib yelkasiga osildi. Shundagina Vadimning xayoli joyiga keldi va quvonib ketdi. Juda vaqtida kelding-da, dedi u qizdan bo'sa olar ekan. Diqqatim shunchalik oshib ketgan ediki, ko'ngilga yaqin birorta odamni qo'msab turgandim. Meni esa xayolingga ham keltirmagansan. Agar yoningga o'zim qidirib kelmaganimda eslamasding ham. To'g'rimi? Siqilardim. Menga nima yetishmayotganligini o'ylardim. Keyin seni eslardim va tezda yonimga chaqirgan bo'lardim. Axir, hozir menga sen yetishmayotganligingni sezib turibman. Balki xotining yetishmayotgandir, dedi jilmayib Tatyana va ikkala qo'lini Vadimning bo'ynidan o'tkazib quchoqladi. Oh, mening qadrdon sevgilim. Ular talay muddat shunday turganlaridan keyin Tatyana sekin sirg'alib chiqdi-da, dala hovlinga taklif qilmaganinga ham ancha vaqt bo'lib ketdi. Odamni zeriktirib qo'yding, dedi noz bilan. Ishim qanchalik ko'pligini bilsang edi, bu savolni bermasding. Men senga ajoyib surpriz tayyorlamoqchiman, dedi Vadim va o'zini divanga tashlab, qo'lini ikki yonga yozdi. Qanaqa surpriz ekan? Deya yugurgilab uning quchog'iga kirdi Tatyana. Aytmayman. Aytsam qizig'i qolmaydi. Hozir sen menga muammolarni unutishimga yordam ber. Undan keyin bir ikkita ishlarimni bitiraman, dedi Vadim qizning sochidan silab. Har doim shunaqa, deya teskari o'girilib oldi Tatyana. Erkaklarning ishiga ayollarni aralashtirishni yoqtirmasligimni yaxshi bilasan-ku. O'zingga tegishlisini olginda jim bo'l, yoqsa umringda ko'rmagan surprizdan ham quruq qolasan. Vadimning mutlaqo jiddiy gapirayotganligini sezgan Tatyana yana o'girilib erkakni quchdi. Darrov mendan xafa bo'ldingmi? Endi hech ham ishingga aralashmaganim bo'lsin. Vadimning xayoliga g'aroyib o'y kelib qoldi. Kaftlarini bir-biriga urib ishqaladi. Ana endi hamma ishlar joyida bo'ladi, deya o'ziga o'zi gapirdi u. Margarita qochib ketganidan keyin Semyon na uyga sig'di, na hovliga. Tinimsiz pivo ichdi, sigareta chekdi, buralatib so'kindi. Lekin kimni so'kayotganligini o'zi ham bilmasdi. Keyin uyga kirdi-da, divanga cho'zilgancha uxlab qoldi. Oradan 2 soat o'tgandan keyin uyg'ondi. Biroq kallasini ko'tarmasdan o'ylanib yotdi. Vadimning oldida ancha obro'yim tushib qoldi. O'zi ham ustimdan rosa kulgan bo'lsa kerak. Balki boshqa narsalar ham xayoliga kelgandir. Mayli, nima deb o'ylasa o'ylasin, hali hech narsa yo'qotilgani yo'q. Ikkita bola bilan bitta makiyon changalimdan omon chiqib ketdi xolos. Baribir hech qaysisi uzoqqa keta olmaydi. Qo'limga tushadi. Ana undan keyin hisob-kitob mutlaqo boshqacha bo'ladi, deya xayolidan o'tkazdi u va chiroyi ochilib o'rnidan turdi. Xo'jayinining kayfiyati yaxshiligini ko'rgan tansoqchilar va qolgan boshqa xizmatkorlar yengil nafas olishdi. Semyon muzday suvda yaxshilab yuvinib olganidan keyin avval yoniga barcha tansoqchilarni yig'di. Hammasiga bir-bir boshdan oyoq kulib qarab chiqdi, yelkalariga qoqdi. So'ng o'sha mashhur o'qrayishi yuzida aks etdi-yu, tansoqchilarning oyoqlariga titroq kirdi. Men sizlarning hammalaringa ishonganim bois atrofimga yiqqanman. Qornlaringni to'yg'azyapman, kiyintiryapman. Oldimga kelganingda ko'pchiligingni uying ham yo'q edi. Hozir bor, bo'lganda ham shohona, lekin eshakning ortiqcha semirib ketishi egasiga malollik olib kelarkan. Ana, uchtang bunga misol. Mening buyrug'im bajarilmay qolganligi o'z yo'liga. It, hech qursa o'zing tirik qol. Odam shunchalik ham latta bo'ladimi? Xullas, sizlarga aytmoqchi bo'lganim, kimda kim mening buyrug'imni bajarishga duxi yetmasa, marhamat, hozirdan qorasini ko'rsatmasin menga. Agar shu yerda qolishni niyat qiladigan bo'lsanglar, har bitta bajarilmagan buyruq uchun nafaqat o'zlaringni jonlaring bilan, balki
Bütün urup aymog'ingning joni bilan javob berasanlar. O'qitlaringmi? Dedi Semyon sözünü nihoyalab. Bu gaplardan keyin ko'pchilikning ko'nglida ketish istagi paydo bo'ldi. Ammo bu istakni amalga oshirishning mutlaqo imkoni yo'qligini hammasi bilardi.